Bunda nima afzalliklari bor? Xom g'ishtmi, pishgan g'ishtmi, shlaka blok, pena blok, gaza blok, sinch, umuman farqi yo'q. Shunaqangi reka to'qiladida montaj qilib ketiladi. Ko'ryapsizlar, bugun ertalab boshlangan shu joyimiz o'sha kechgacha bitadi. Bu yerda umumiy hisobda 70 kvadrat fasad, 18 kvadrat sokolli plitkalar yetkazib berganmiz. Bularda tarkibi beton, hech narsa bo'lmaydi. Bular hali laklanadi. Laklangandan keyin mramor holatga kelib qoladi, do'stlar. Usta masalasi, ustalarimiz ham bor. Telefon qilsalaring nomerlarini beramiz. O'zlaring kelishib, dogovor qilib olsalaring, rekalari bilan hamma yo'g'i bilan borib, montaj qilib berib kelishadi. Narxiga to'xtaladigan bo'lsak, aynan shu 3D fasonimiz narxi 95 ming so'm, sokolimiz esa 65 ming so'mdan. Bu fasadli plitkani o'zini narxi. Ustalar vodiyda 50 ming, 55 ming joy holatiga qarab montaj qilib berishyapti. Reka samarezlarini olib bersalaring. Xo'p, bundan tashqari 15 xildan ortiq fasadli plitkalarimiz bor. Bemalol buyurtma bersalaring bo'laveradi. Chekkalari nima bo'ladi deganlarga mana ko'rishlaring mumkin. Shu konechkasi kesilib, shu samarez bilan qatiriladi. Bu yerlari tunika fon bilan yoki imkoniyatga qarab granit, PVH plastik farqi yo'q, yopsa bo'laveradi. Xo'p do'stlar, pastdagi nomerga aloqaga chiqinglar. Bizning manzil Farg'ona viloyati Quva tumanida joylashgan.